ijtimoiy tarmoqlarda juda ham shov-shuvlarga sabab bo'layotgan Ulug'bek, kayfiyatlar qanaqa? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar zo'r, xudoga shukr. Hozir hammasi joyida. Bugun qaysi qo'shiqni eshitamiz? Bugun ustozimiz primadonna Yulduz Usmonovani repertuarlardan Seni osmonimga olib ketaman degan qo'shiqlarini baholi qudrat ijro qilib beraman. Vatanim guli, sizlar arnoyigi, sho'x qizlar, vatanim guli. Sizlar arnoyigi, sho'x qizlar, zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush, zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Mehnat qilib talmayin, bor bo'lindi harmayin. Mehnat qilib talmayin, bor bo'lindi harmayin. Ko'ngillarni qilib xush, davraga tush, davraga tush. Ko'ngillarni qilib xush, davraga tush, davraga tush. Davraga tush, chalib qorim, kuylay xush. Davraga tush, davraga tush. Vatanim guli, sizlar